Qo'lga soldim, короче. Shunchaki kulib qo'ydim. Kulib qo'ydim, xolos. Uzr, uzr, hayajonlanib ketdim. Obbo, bir minut sabr qila olasizmi, yo'qmi? Bildik, endi siz ko'tarilibsiz, do'stim. Biz faqir bo'lib qoldik sizning ko'z oldingizda. Bitta ko'zni rost qarsagiga borsa, uy. Qanday go'zal, orqalaringiz qanday mujassam. Xafa bo'lmang, bir qoshiq qo'limdan ketiyor. Nimaga bular tushunmaydi axir? Bir haftadan beri qancha tirikchilikdan qoldiryapti bular, aka.